Assalomu alaykum kanalim obunachilari. Bugun sizlarga mana menga o'xshagan organizer yasashni o'rgataman. Juda ham oson. Pul ketkazib o'tirmaysizlar. Farzandingizlarni zakupkasi yoki o'zingizlarni bu narsalar akkuratni turish uchun ishlatsangiz bo'ladi. Buning uchun menga bizga qog'oz, buni buket gullaringizni yo podarishni ustiga podarishni ana qurisizlar qog'oz. O'shani tashlab yormasdan olib qo'ysangizlar yoki oddiy rang qog'oz ishlatsangizlar ham bo'ladi. Keyin bizga karton kerak bo'ladi. Va mana bunaqa korobka kerak bo'ladi. Xohlasangizlar oyoq kiyim korobkasi, xohlagan korobkalarni olsangizlar bo'ladi. Mana korobkalarni tashlab yormasangizlar ham bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. Men buni sochimni dazmolini korobkasini tegini oldim. Nima qilamiz? Santimetrda lineyka bilan buni bo'yini o'lchab olamiz. Mana ichiga qiladigan bo'yini va enini o'lchab olamiz. Qancha kerak bo'lsa, o'zingizlar korobkangizga moslab o'lchab olasizlar. Va keyin kirgizib qo'yasizlar. Men buni 4 ta bo'lakka bo'lmoqchiman. Ya'ni 3 ta kesib olsam, 3 ta bo'lak karton kesib olsam bemalol menga yetar ekan. Buni keyin teng uch qismga 8 santimetr lineyka olib kelib bo'lib olaman. Keyin undan oldin biz buni bunga qog'oz yopishtirib olamiz. Masalaga buni oson yo'lini ko'rsataman qog'oz yopishtirishdan oson yo'lini. Kleyi. Mana mana bunday kley olsanglar, shu kley yaxshi yopishadi. Qog'ozimizga kartonimizga birinchi surib olamiz. Ishimiz akkuratni bo'lishi uchun birinchi qog'ozimizga surib olamiz. Va mana bu tomoniga ham surib olamiz. Keyin qog'ozimizni ekonom tejash maqsadida bir chekkasidan yopishtirishni boshlaymiz. Yopishtirib oldim va buni bunaqasiga aylantirib oldim. Endi bu tomoniga ham klei surib olamiz. Yaxshilab. Bunaqasiga yaxshilab aylantirib yopishtirib olamiz. Keyin kesib olamiz. Qolgan qismlarni ham xuddi shu tariqa kesib yopishtirib olamiz. Xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz qolgan qismlarni. Mana qizlar, men uchalasiga ham akkuratni qilib yopishtirib oldim. Keyin buni ichini o'lchadim, kesib oldim. Xohlasangiz korobkadan bu tomonlariga ham yopishtirishingiz mumkin. Mana u tomonlarim oq bo'lgani uchun, o'zi yaxshi korobka bo'lgani uchun men u tomonlariga yopishtirmaslikka xohladim. Yaxshilab kleyimizni chekkalari bilan surib olamiz. İşte bu buni chekkasiga surib bo'lmayapti, shuning uchun qog'ozimizni chetlariga suramiz. Qog'ozimni faqat men chetlariga surib chiqaman. Narginda o'rtalariga surilgani uchun. Hamma joyiga surishga harakat qilinglar. Chunki keyin ko'p marta ishlatish uchun. Qog'ozimni tugab oldim. Buni ichini mana mana ichki tomonini o'lchab oldim va mana ruchkalarda 3 ga bo'lib oldim. 3 ga bo'lib oldim. Endi bularimni pistolet kley bilan yopishtirib chiqamiz. Mana. Va mana bu yerdagi tomoni bilan 3-ta. 3-ta. Mana. Pistolet kleyimiz bilan endi yopishtirib chiqamiz. Faqat yo'llariga. Ja pistolet kleydan ko'p ko'rmaysizlar. Agar kimda-kim pistolet kleyi bo'lmasa, kimda-kimmi? Sham olib kelib yoningizga. Kleyni magazindan sotib olib, shamda ertib-ertib yopishtirishingiz ham mumkin. Obязательно zakupka solishingiz shart emas. Bunga keyin letski naskilaringizni yo boshqa narsalarni solishingiz mumkin. Kattaroq korobkaga qilib yasashingiz ham mumkin.
Kattaroq qarab qo'yga qilib yasashinglar mumkin. Mana bittasi yopishib bo'ldi menda. Keyingisiga ham klistirib olaman. Kameraya deyip gittim. Telefonuma deyip gittim. Ben sal balantıra ölçüp koydum. Ama bunu kaçaydım. Ders çıkıp kaldı. Şimdi ahırge. Biz ushlab turamiz. Yaxshilab qotib olguncha. Qaranglar, yana bir narsa. Agar kimda-kim mana bunaqa korobkasi kattaroq bo'lsa, maydaroq xohlasa, birinchi bitta uzun qilib o'lchab oladi. Shu uzun o'lchani o'lchab, shuni kesib olib, telefonim pamchi to'lib qoldi. Mana mana uzun qilib kesib oladi. Kesib olamiz o'lchab va keyin mana har birini mana bunaqa qilib yopishtirib chiqamiz. Xuddi bunda yopishtirganimizdek. Yopishtirib chiqamiz. Birinchi buni yopishtirib olamiz mahkam qilib. Xuddi mamamni yopishtirganimdek, buni o'rtaga yopishtirib olamiz va qolgan qismlarini yopishtirib chiqamiz. Mana. Shu bilan yasagan organizerimiz tayyor. O'ylaymanki, sizlarga bu videomiz yoqqan bo'lsa kerak. Agar yoqqan bo'lsa, like va kommentariya bosishni unutmaymiz. Xayr, salomat bo'linglar.